aziz yurttaşlar, mana bugünkü reportajımızda Milakka Silat Masjididan olib boryapmiz. Masjid haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Bu masjid Milakkaning Suni orolida joylashgan bo'lib, Milakka Stres Masjidi deyiladi. Bu masjid Malayziyaning bosh qiroli tomonidan qurilgan. 2006 yil 24 noyabrda topshirilgan. Bu masjidga 2,5 milyon dollar atrofida pul xarajat qilingan. Bu Milakkaning eng turistlarni ko'p keladigan masjidlardan biri hisoblanadi. Siz ham tomosha qilishingiz mumkin. Thank you.